assalomu alaykum hurmatli klanamiz a'zolari demak bugungi fizikadan mavzuimiz impuls osha e, kuch impulsi va jiss impulsi degan mavzuni ko'rib o'tamiz kuch va sh impuls <implesiyle> deganda o'zi nimani tushunamiz impuls deganda bu turki ya'ni impulsni o'zi birinchi jism impulsidan boshlasak jism impulsi pdi jism imsini formulasi o'zi p, p tenglik m ko'paytirilgan p bundan formula o'sha qoidasini kelirb mumkin. jismni massasini tezlikka ko'paytimasa bu jism impulsini beradi demak buni birligini birligi o'sha formasidan keltirish mumkin. mumkin massani birliidi massani kilogram fezlikni birligi metrs seund shundan birligi kelib chiqadi bu jism impulsini qoidasi demak jismn massasini tezlik ko'paytmasi bizaga jism impulsini beradi endi esa kuch impulsi kuch impulsi i bian belgilanadi formulasi f ko'paytirlgan delta teng ya'ni kuchni kuch ta'sir etadgan vaqtni ko'paytmasi bizga kuch impulsini beradi ketirib chiqarishiiz mumkin nyuton seund endi esa bizda kuch impulsi va jis impulsini bog'lanish formulasi bor kuch impulsi jis impulsga qanday bog'langan deganda jism impulsining o'zgarishi bizda kuch impulsini beradi ya'ni pi tenglik delta p deyishimiz mumkin demak bizada de, mana shu asosiy uchta formula impulse e in rol oynaydı. Hoş, diğer bu cisim impulse p harfle oynaydı. Formulası m köp aydır m massa ve tesli. Bunda ise kuş impulse i teyni f köp aydır delta t, f büyüden kuş, delta D ise kuş yer, t ise vakt. Kim büyüde cisim impulse in köz gerçi kuş impulse gen teyni gen görsatıldı. Şu delta p'nin de çöğü özgârşını yani cisim kursağını özgârşını koyup sorarsınız. Bu endi esa o'zi impuls ya'ni to'qnashuvlar eng ko'p impulsda to'qnashuvlar eng ko'p rol o'ynaydi to'qnashuvlar elastik va o'sha noelastik to'qnashuv bo'lishi mumkin bu to'qnashuvlar demak elastik to'qnashuvdan boshlaymiz elastik to'qnashuvda eng ko'p energiyani saqlanish qonuni va impulsni saqlanish qonunlari bajarildi bularni hozir hammasini tushuntirib beraman impuls saqlash fonidan boshlaymiz impuls saqlash foni shundan iboratki to'qnashuvgacha bo'lgan impulslar yig'indisi to'qnashuvdan keyingi impulslar yig'indisiga teng bo'ladi misol uchun bitta shart bor edi shu y tezlikbilan m bir massali b birti bunisi esa m ikki massali bik tezikho'p ikkalasi to'qnashdi to'qnashgandan so'ng ikkala tarafga bir xildak Tırnaştır, tırnaştıktan sonra çıkıp tamamlayıp kettir. M2 ve M1 tezliklerle karar veriyor. B1 şiştirir, burası 2 Devam Bunu topu oluşturduğumuz için bunu impulsörle açıklamalıyız. Bu tırnaşı ulaşabilen impulsörler ne? M1, B1, M2, V 2 Büyük angüllerde tırnaşı olarak yeni impulsörler M1 V1 stringer koşuyan M2 V2 stringer bu M kursuna saklanış konunun elastik toplanışı uçun Ayrıca yani bizler no elastik toplanışı olan bor dedik no elastik toplanışı o yüzden devam topuşu İki de kısım Sözcük toplanışı yapıp da sabit kısım V2 tezgiden M2 masalı cısım Vay M1 masalı cısım tezlik bilan kelib to'qnashdi. To'qnashgandan so'ng ikkalasi bir biriga yopishib qolib bir xil yo'nalishda qanaqadir v shtrix tezlikda bilan harakatlanyapti bunda massalar qo'shiladi m 1 plyus m 2 xuddi shunday holatda bo'lsa bu nolastik to'qnashuv deyiladi yoki bitta jismda harakatlansa yopishib qolib bunda o'sha nolatik to'qnashuv deyiladi Buni bun nolaik m bir v bir qo'shilgan m ikki b ikki teng bo'ladi m bir ilyus m ikki shara b shrix demak ikkalasi massalar qo'shilsa yopishib qolib bitta jismda harakatlangani uchun xuddi shu bu buno to'qnashuv uchun impulsning saqlanish qonuni endi esa biz aytdik energiyani saqlanish qonunini ham bajariladi dedik demak energiya saqlanish qonuni qanday bo'ladi energiya saqlanish qouni xo'sh endi hozi ee sanas oin e birningos kvadrati qo'shilgan ye ikkining kvadrati teng bo'lishi kerak ye bir shrixning kvadratiga qo'shilgan ye ikki shrixning kvadrati ana shu ya'ni m bir v birning hozir kvadrat bilmaydi bu yerda adashmasam kvadratla bilmaydi m bir v birning kvadratiai qo'shilgan m ikki b ikkining kvadrati taqsim ikki teng m bir b bir shrixning kvadrati taqsim ikki qo'shilgan m ikki b ikki shrixning kvadrati taqsim ikki bu yerda energiyana saqlanish u kvadratlari bi'lmaydi faqatgina bu elas to'qnashuvda bajariladi energiyani saqlanish qonuni nima uchunnolas to'qnashuvda bajarilmaydi enega saqlanish qonuni deb so'rash mumkin chunki bajaradi faqatgina ma'lum bir mana bu yerda to'nashu yopishib qolganda issiqlikka ham ajraladi shu uchun ham uni energiyasini bir qismi ajralib chiqqan sababli shu uchun energiya energiyasaashi bajarilmaydi yoki bir qismi uni issiqlikka sarf bo'ladi deb aytiladi demak bu kuch impulsi va jism impulsi manosi edih to'nashular umumiy turlari edi bu mavzu qanaqadir tushunmagan joylaringizni savollarigiz raqamlarig bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin bu demak energiya saqlash qonuni bu faqat elasi to'nashuv uchun amal qiladi bu esa noras to'qashuv uchun impuls saqlanish qonuni xuddi shu impuls degani deganii turbi eganagar qa savollaringizyo tushunmagan joylargia mani raqamlarimga murojaat qilishingiz mumkin. qilishlaringiz mumkintelegramchyo qo'ng'iroq qilam murojaat qilishlaringiz mumkin mana shu raqamlar demak shu bilan bugungi fizikadan kuch impulsi va jism impulsi mavzusi o'z nihoyasiga yetdi xayr sog' bo'linglar